Nima, mana shunaqa, ertaga o'zingiz kelin qilmaysizmi, xudodan qo'rqmaysizmi? Nima, xudodan qo'rqaman? O'g'lim xotinini boqsin, xotini mazza qilib erini topganini yeb yashasin. Mani erim bor, mani boqadigan. Mani o'zimni bizneslarim bor. Man invalid emasman. Allohimga beadad shukur. Rizqni Olloh beradi. O'g'lim yo kelinim bermaydi. Mani erim bor boqadigan. O'g'lim boqadi, kelinim pulini yemasin, o'g'limni topgani maniki deydigan miyasi chirib, miyasi o'smay qolgan ayol emasman. Man rivojlanib kelayotgan erkin davlatda erkin, mustaqil rivojlanayotgan, o'zini ustida ishlayotgan ayollaridanman. Man qaltiravermayman bolam mani boqadi deb. Farzandim mani oilamda katta bo'ladi, yetishadi, o'zini oilasi bo'ladi, javobgarlikni o'zini bo'yniga olib chiqib ketadi. Mani erim bor, Allohga shukur.